Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun, yaxshi tomon turdinglarmi? Biz ojon gilanda mulishkab ketamiz degani, bu jon, oyjon hammaligi ketishyapti. Otelga maza qildim olib kelishadim. Maza ojon chiqib ketdi bilan. Etkin dikan xonim. Kimlar deyman? Sovuqdan qo'rqdi deyman. Aksiga kerak. Sağ olsun, bora. Madinaxon, Navariz, Avariz etmoqman. Navariz, Shahzodani qizi etmoqman. Voy.